Assalomu alaykum, hurmatli efekt.uz sayti obunachilari. Mana bugun biz Andijon viloyati Baliqchi tumani hokimi Jasurbek Abduraimovdan aynan tuman qoniqarsiz hududga kelib qolgan sabablarini so'raymiz. Hokim akaning o'zlari nima sababdan tuman qizil hududda va uni chiqarish qizildan chiqarish, ya'ni qizil hududdan chiqarish yo'llarida nima ishlar qilinayotgani haqida bizga batafsil ma'lumot berdilar. Assalomu alaykum Jasur aka. Alaykum assalom. Davlatimiz rahbari raisligida shu yilning 24-sentyabr kuni o'tkazilgan video selektor yig'ilishida tumanlarni tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash bo'yicha olib borilayotgan ishlar alohida tahlil qilib chiqildi. Ushbu o'tkazilgan video selektor yig'ilishida Baliqchi tumanida tadbirkorlikni rivojlantirish, eksport salohiyatini oshirish, aholining bandligini ta'minlash bo'yicha olib borilayotgan ishlar bugungi kun talablariga javob bermasligi sababli qoniqarsiz hududlar ro'yxatidan o'rin olganligi alohida ta'kidlab o'tildi. Bu viloyatda o'z o'rniga ega bo'lgan bizning Baliqchi tumanimiz yuqori salohiyatga va yetarli resurslarga ega. Albatta, bu qoniqarsiz hududlarga tushib qolganligi umuman bizning tumanimiz uchun yarashmaydi. Shuning uchun biz shu kuni barcha deputatlar, faollar bilan birgalikda qo'limizga qalam olib, barcha amalga oshirgan ishlarimizni, yo'l qo'ygan xato va kamchiliklarimizni tahlil qilib chiqdik. Tahlillar natijasida shu narsa aniq bo'ldi. Biz shu yil yakuni bilan bemalol shu qizil hududlardan sariq hududga o'tish bo'yicha barcha imkoniyatlarimiz bor. Agar raqamlarga to'xtaladigan bo'lsak, 2019-yilda 403 milliard so'mlik sanoat mahsulotlari ishlab chiqargan bo'lsak, ushbu ko'rsatkichni yil yakuni bilan 690 milliard so'mga yetkazishimiz mumkin. Buning uchun bugungi kunda tumanimizda 59 ta investitsion loyihalar amalga oshirilyapti. Ushbu loyihalarni amalga oshirishimiz hisobiga 2.5 mingga yaqin yangi ish o'rinlari yaratiladi. Misol uchun aytadigan bo'lsak, $20 million to'g'ridan to'g'ri xorijiy investitsiya hisobiga Skortin tekstil korxonasi ishga tushirildi va bu yerda 450 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Hamda yil yakunlarigacha ushbu korxona tomonidan 45 milliard so'mlik sanoat mahsulotlari ishlab chiqarilishi yo'lga qo'yiladi. Bundan tashqari Mikfarfor qo'shma korxonamiz bor, Xitoy Xalq Respublikasi bilan birgalikda. Bu yerda yangi liniya ishga tushirildi. Bu korxona, bu yerda 150 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Bu yerda ham yana 5 milliard so'mlik sanoat mahsulotlari, ya'ni chinni buyumlari ishlab chiqariladi. Bundan tashqari o'sha aytib o'tganimizdek boshqa yana sanoat loyihalarimiz bor. Mahalliylashtirish bo'yicha 6 ta korxonalarda ish olib boryapmiz. Bulardan tashqari tumanimiz uchun yangilik bo'lgan, yangi yo'nalish bo'lgan farmatsevtika va dori mahsulotlari ishlab chiqaruvchi Urumqis korxonasi ishga tushirildi. Ushbu korxona tomonidan yil yakunigacha 800 million so'mlik mahsulotlar ishlab chiqariladi. Tushunarli deyman. Hujay boy odamlarning eng katta siri shundan iboratki, ular boylik nima bilan o'lchanishini bilishadi. Aha, Jasur aka, tumanda ishsizlar soni qancha va ularning qanchasi yaqin shu tez kunlarda ish bilan ta'minlanish rejalashtirilgan? Bizni tumanimizda jami 199.300 nafardan oshiqroq aholi istiqomat qiladi. Ularni 90 ming nafardan ortig'i mehnatga layoqatli fuqarolar hisoblanadi. Mumkinda tumanimiz bo'yicha 9-10.4% ishsiz aholimiz bor. Hozirgi kunda amalga oshiradigan loyihalarimiz hisobiga 3.5 mingta yangi ish o'rinlari yaratiladi. Hozir bundan tashqari 2 ta yirik korxona bo'yicha ishlayapmiz. Bundan bittasi o'sha Tetra Tex korxonasi. Bu korxonada 10 ming nafar fuqaroni ish bilan ta'minlash
imkoniyatımız var. Ushbu korxona 2021 yılda 4. choragida ishga tushiriladi. Hozir asosan ayollar bandligiga hamda maktab bitiruvchilarining bandligiga katta e'tibor qaratilyapti. Bundan tashqari o'z-o'zini band qilish hisobiga 2,5 ming nafar fuqarolarimiz aholiga echki, quyon, parranda tarqatish hamda teplitsa qurib berish hisobiga 2,5 mingdan ortiq fuqarolarimiz o'z-o'zini band qilib o'sha doimiy o'zlarini daromad manbayiga ega bo'lishadi. Jasur aka, mana tuman qizil hududiga kiritilgani ma'lum bo'ldi yaqindagi selektordan. Bu qizil hududga kiritilishi sabablari, masalan, eng bir ikkita uchta aniq sabablarni sanab bering. Endi bu bo'yicha albatta o'zimiz ham tahlil qilib chiqdik. Bundan eng asosiysi keyingi 25 yil davomida yirik korxonalarni ishga tushirilmaganligi. Bundan tashqari kichik biznes subyektlariga, bu meni juda katta xatoyim, kichik biznes subyektlariga katta e'tibor qaratmaganligimiz hamda ularni doimiy ravishda faoliyatini tahlil qilib, ularga amaliy yordam bermaganligimizda deb bilaman. Tushunarli, demak, masalan 4 sektor bor, shu 4 sektordan sizning tumaningizda qaysi biri yaxshi ishlayapti, qaysi biri qoniqarsiz ishlayapti shu haqda ham? Endi albatta bu 4 sektor, har bir sektor rahbari o'zining hududiga javob beradi. Asosiy ishlab chiqarishlarimiz 4-chi sektor rahbari hamda 3-chi sektor rahbarining hududida. 1-chi sektor hamda 2-chi sektorlar tuman markazidan chetda bo'lganligi sababli ushbu hududlarda sanoat mahsulotlari ishlab chiqarish korxonalari yetarli darajada tashkil etilmagan. Bugungi kunda ushbu sektorlarda ham faoliyat ishlar boshlangan. Hozir yuqorida ham ta'kidladim, o'sha Mikfarfor korxonamiz 2-chi sektor, ya'ni prokurorimiz sektorida hozir bu yerda 300 nafardan ortiq aholimizni bandligi ta'minlandi. Bundan tashqari Tajmahal tekstil korxonamiz shu yilning o'zida ishga tushdi. Bu yerda bugungi kunda 150 nafar aholi doimiy ish o'rniga ega bo'ldi. Jasur aka, mana tuman qizil hududdan qachon chiqadi va bu haqda rahbariyatga qachon bir atchot berasiz? Shu haqda ham. O'tgan 2019 yilda 403 milliard so'mlik sanoat mahsulotlari ishlab chiqarilgan. Bugungi kundagi aniq hisob-kitoblarimiz bo'yicha 690 milliard so'mlik yangi korxonalarni ishga tushirish hisobiga sanoat mahsulotlari ishlab chiqariladi. Ushbu ko'rsatkich bilan aholi jon boshiga iste'mol tovarlari, chakana savdo va boshqa ko'rsatkichlarimiz hammasi hisob-kitobimiz bor. Yil yakuni bilan, 2020 yil yakuni bilan qizil hududdan sariq hududga o'tamiz. Bundan tashqari 2021 yil yakunlari bilan albatta yashil hududga o'tishga va'da beraman. Chunki buning uchun bizda barcha imkoniyatlar yetarli. Yuqorida ham ta'kidladim, o'sha Tetra Tex MCG tomonidan 96 million yevrolik juda katta loyiha amalga oshirilyapti. Buni hisobiga 10 mingta ish o'rni yaratiladi. 1 trillion so'mlikdan ortiq sanoat mahsulotlari ishlab chiqariladi ushbu korxonaning o'zi tomonidan. Bundan tashqari tumanimiz uchun yana bir yangi yo'nalish bo'lgan qurilish materiallarini ishlab chiqaruvchi korxonani ishga tushirish bo'yicha ishga tushirishni rejalashtirganmiz. Ushbu korxonada ushbu korxona 30 million dollarlik to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiya hisobiga amalga oshiriladi hamda 200 ta ishchi o'rni. Bizning hisob-kitoblarimizga ko'ra ushbu korxonaning o'zi bir yilda 52 milliard so'mlikdan oshiq davlatga byudjet tushumlari tushirib beradi. Yana qanaqa muammolar bor va ularni bartaraf etish haqida ham gapirib o'tsangiz. Bugungi kunda bizning eng katta muammomiz aholini bandligini ta'minlash. Bu bo'yicha barcha ishlarni amalga oshiramiz. Bugungi kunda muhtaram prezidentimiz tomonidan bizga qo'yilayotgan talablarni, ko'rsatma vazifalarni so'zsiz bajarilishini ta'minlaymiz. Aha, vaqt ajratganingiz uchun rahmat. Kelgusi faoliyatlaringizda omad, tumanga yana bir kelganda yorug' yuz bilan sizlarni ham faoliyatingizlar yaxshi baholanishiga umidvormiz. Rahmat e'tibor uchun. Aha. Boy odamlarning eng katta siri shundan iboratki, ular boylik nima bilan o'lchanishini bilishadi.
Aynı paytda biz bilan Baliqchi tumani hokimi Jasur Abduraimov suhbatda bo'ldi va u tumanni qizil hududdan yashil hududga hatto chiqarishgacha va'da berdi. Bu so'zlar amaliy natijasi qachon hal etilishini biz yana shu faoliyatimiz davomida kuzatib boramiz. Albatta Baliqchi tumani yetarli salohiyatga ega ekanligi aytildi. Qani ko'ramiz, qanaq tuman qizil hududdan qachon yashil hududga o'tadi. E'tiboringizlar uchun rahmat. Sizlar bilan effekt.uz sayti muxbiri Akmal Ishonxonov bo'ldi. Bizni kuzatishda davom eting.